Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining podpischilari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda siz kutgan o'sha Agriglobi nomeri degan 1105 mini traktorlarimizni yangilangan versiyasi, yangi partiyasi yetib keldi. Xudo xolisa sotuvga chiqadi, yig'ishni boshladik akalar. Layklarni bosamiz, banglatamiz. Komplektida amerikanka pulik mana. Amerikanka pulik bo'ladi, aylanma pulik, ikki korpus bo'ladi komplektida. 1.3 sm frizasi bo'ladi akalar. Balonlarning razmerlari orqa balon 7,5 ga 16, oldi baloni 600 ga 12 balon bo'ladi. Ora putlari ham 120 sm bo'ladi. Orqa balonlar bemalol kengayib qisqaradi, oldi baloni 120 standart turadi. Xohlovchilar uchun o'zlari qisqartirib kengaytiradigan qulaylik qilib olishsa bo'ladi. Xo'p, akalar, sifatli texnikalarni faqat Yusuf Moto do'konida xarid qilishingiz mumkin. Narxlar unaqa qimmat emas, faqat 2-3 kunda narxlari chiqadi. Layklarni bosamiz, banglatamiz, kommentariyalarga omad so'zini yozib ketamiz akalar. Bu rangida, uchqun rangidan kelgan, qora, mokri, ko'k rangidan kelgan. $11.05 Agriglobi 180 mini traktorimizda tormozlari ikkita tormoz bo'ladi, alohida bemalol bitta tormozni bosib joyida burg'alasa bo'ladi. O'shanaqalarni ham klientlarimiz so'rashib xohlaganda. Xo'p, nima deymiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol Yusuf Moto do'koniga, Yakkabog' tumaniga kelaverasizlar. Sifatli texnikalarni yetkazib beramiz. Mana orqada powerlari bor, stop faralari bor. Akalar, bu traktorlar boshqacha, o'zgacha bo'lib chiqdi akalar. Bunaqa hali hech qayerda yo'q akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.